Rossiya prezident Putin yana dunyoni, xususan Ukrainani yadro quroli bilan qo'rqitmoqda. Buni Rossiyaning navbatdagi vahimasi sifatida baholayotgan ekspertlar ham bor. Ammo shu bilan bir qatorda bu safar AQSh razvedkasi tahdid jiddiyligidan ogohlantirganligini ta'kidlab o'tish kerak. Putinning yadroviy tahdidi, prezident Zelenskiyning AQShga safari, g'arb raketalari bilan Rossiyadagi obyektlarni nishonga olishga ruxsat so'rashi, Rossiyada esa yadro qurolidan foydalanishga doir mudofaa doktrinasiga o'zgarishlar kiritilishi barobarida kuzatildi. G'arb AQSh ham hozircha o'z raketalari bilan Rossiya bo'ylab zarba berishga ruxsat bergani yo'q, ammo Moskva yadro qurolidan foydalanish vakolatida o'zgarishlar qildi. Avval mamlakat mustaqilligi xavf ostida qolganda yadro qurolidan foydalanish nazarda tutilgan bo'lsa, yangi o'zgartirishlarga ko'ra Rossiya boshqa bir yadroviy davlat ko'magida yadroviy bo'lmagan davlat tomonidan hujumga uchrasa, shuningdek, mamlakat havodan, samolyotlar yoki boshqa turdagi qurollardan ommaviy hujumga tutilgan taqdirda ham yadro quroliga murojaat qilishi mumkin bo'ladi. Rossiya hozirgacha ham bir necha bor Ukraina dronlari hujumiga tutilgani inobatga olinsa, yadro quroli ishlatish chegarasi yanada torayganligini, shuningdek, Moskva bu qurolni qachon, qanday vaziyatda ishlatishga doir qaror qabul qilishi yanada mavhumlashgani ko'rinadi. Rossiya prezidenti matbuot kotibi Peskovning matbuotdagi izohiga ko'ra, mudofaa doktrinasidagi yangi o'zgarishlarga muvofiq yadro qurolidan foydalanish qarori harbiylar tomonidan aniqlashtiriladi. Yadroviy davlatlar Ukraina urushiga to'g'ri ko'proq tortilayotgani Rossiyani bu boradagi siyosatda o'zgarishlar qilishga undagan. Rossiya Ukraina urushidagi vaziyat taranglashgan, xususan Ukrainaga harbiy yordam ko'rsatayotgan g'arb davlatlari qizil chiziqlarni bosib o'tgan taqdirda yadro qurolidan foydalanishi haqida birinchi bor tahdid qilayotgani yo'q. Ukrainaga F-16 harbiy uchoqlari taqdim qilinishi arafasida ham shunday tahdidlar avjiga chiqqan edi. Ammo bu tahdidlar tahdidligicha qoldi. Moskva ommaviy qirg'in quroliga murojaat qilishga jazm qilgani yo'q. Shu sababli ayrim ekspertlar Moskva tomonidan yadro tahdidiga doir bayonotlar qaytarilayotganligini, uzoq masofali raketalar ishlatilishiga ruxsat berish arafasida turgan g'arb davlatlariga bosim sifatida baholashyapti. G'arb harbiy yordami miqyosini kengaytirishiga, jumladan raketalar bilan Rossiyadagi harbiy obyektlarni nishonga olishga ruxsat berishiga umid qilayotgan prezident Zelenskiy ham Putinning yadro tahdidlarini chetlab o'tmadi. Zelenskiyga ko'ra, Putin shaxsan uning o'z hayotiga ham xavf tug'diruvchi ommaviy qirg'in quroliga murojaat qilishga jazm qilmaydi, chunki hayotni sevadi. Ammo gap Putin haqida ketganda aniq bir xulosalar chiqarish o'ta qiyinligini ham nazarda tutish kerak. Dunyodagi asosiy yadroviy qudratlardan biri bo'lgan Rossiya 2022 yilda Ukrainaga bostirib kirdi. Ukraina 3 yildirki dunyoning asosiy qudratlardan biriga nisbatan qarshilikni davom ettiryapti. Bu qarshilikda g'arb davlatlari Ukrainaga ko'mak beruvchi asosiy ittifoqchiga aylandi. Ukraina prezidenti Zelenskiyning AQShga safari Ukraina armiyasiga navbatdagi yordam ajratilishi bilan kuzatildi. Ammo bundan qat'iy nazar, ukrainaliklar AQSh prezidenti Jo Bayden ishtirokida Germaniyada kutilayotgan Ramshtayn uchrashuvlarida ittifoqchi davlatlar g'arb raketalarga qo'yilgan taqiqlardan voz kechadi degan umidda. Amerika ovozi uchun Kiyevdan Malik Mansur.